Qaynonam, onam mening. Sizdan har dam mehr izlayman. Ko'zingizdan ko'zim izlayman. Sizdan doim o'zim izlayman. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Sizga sog'lik so'rarman balki. Umringizni tilarman balki. Sizdan onam izlarman balki. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. To'g'ri, ba'zan yoshlik qilaman. Yana sizni ayblab yuraman, lekin sizni yaxshi ko'raman. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Ko'nglingizni og'ritib qo'ysam, xafa bo'lmang mendan onajon. Balki hali yoshdirman, bilmam. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Qaynonalar ona bo'lolmas emish. Kelinlar ham farzand bo'lolmas emish. Bu so'zlarni qaysi nodonlar aytmish? Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Balki mehrim oshkor eta olmasman. Balki shirin so'zlar ayta olmasman. Kerak payti to'g'ri so'zni topa olmasman. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Farzandingizdek mehr bera olmasman. Balki chaqqon, pazanda bo'la olmasman. Balki nabirangizdan orta olmasman. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Men ham bir onaning sho'x qizi edim. Hatto osmondagi yulduzi edim. Hayot ekan, ne qilay, kelin bo'ldim. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Menda ham orzular bor, bisyor, betakror. Kelin emas, qiz bo'lish sizga madadkor. To'g'ri, kamchiligim ko'pdir ehtimol. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening. Sizga doim madadkor bo'lay. Har kun sizdan duolar olay. Men ham sizdek qaynona bo'lay. Qizingizdek ko'ra olasizmi? Qaynonam, onam mening.